marhamat tuyg'usi senda yo'q bo'lsa, tutgan ro'zangni ne ma'nosi bor? Uyingda miskinga taom yo'q bo'lsa, bir oy och qolmog'ingni ne ma'nosi bor? Agar tarozidan ayirib qolsa, tiling zahar kabi yurak og'ritsa, qo'ling pora olib poralar bersa, o'qigan namozingni ne ma'nosi bor? Yolg'ondan ont ichib savdo qilganlar, haqiqatdan xabarsiz xato qilganlar, haqsizdan pul olib haqli qilganlar, haj qilmoqligingni ne ma'nosi bor? Harom pullari bilan villa qurganlar, yetimning haqqini bo'lib yeganlar, tuhmati bilan kimlarnidir baxtsiz qilganlar, o'lganida Yosinning ne ma'nosi bor? Farzandlarin tashlab ketib, ko'chada ko'krak kerib yurganlar, juftiga sadoqatin ushlolmay, yarim yo'lda tashlab ketganlar, ota-onasin xo'rlab tashlab qo'yganlar, yaqinlaridan uzoqlashgan kibrli qalblar. Xatolar ustma-ust, tillarda esa astag'firullah. Tavbangizni ayting, ne ma'nosi bor?